나 어떻게 되지? 네? 포트 치킨 한다고 하더군. 포트 치킨. 뭐가 있나 해도 포트 치킨이고. 아. 디치리 말이 오지? 네? 너에게 기회를 드리마. 저 하나는 모르겠다. 디네 인기는 20일 미엄마. 포트 치킨 기회를 쓰게? 응? 아, 유리 미워다 봐. 뭔? 아? 유리. 석세지 못하네. Albatta, albatta topamiz. Bir ilojini qilamiz, faqat topamiz. Xavotir olmang. Xo'p, xo'p. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Va alaykum assalom. Elon bo'yicha kelgandim. Qanaqa elon? Sartarosh qidirayotgan ekansizlar. Yo'q, siz sartarosh emassiz. Yo'q, sartaroshman, ishga kirmoqchi edim. Siz sartarosh emassiz. Sartaroshman, mana hamma hujjatlarim bor, sertifikat, diplom, hamma hujjatlarim bor, men sartaroshman. Siz sartarosh emassiz, sendan iltimos. Biz o'zimizni sartaroshni qidiryapmiz. Sefdan pulni olib, qochib ketgan. Biz shuni qidiryapmiz. Ha, hozir telefon qilishim kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima kerak edi? Bizga 4 ta valerianka. Valerianka. 4 ta. 4 ta. Aha, mana. Yetar. Yana boshqachasidan ham bormi yuragiga? 2 ta Validol. Yetar. Bilmadim. Xo'p, Validola. 2 ta Karval, Karvalana. Karval, Karval. 2 ta. Karval. Ana, bo'ladi. Tinchlikmi? Nimaga shuncha dori yurakka? Futbol bor. O'zbekiston terma jamoasi o'ynaydi bizda. Ha, shunga. Nech pul? Nech pul hozir? 26400. Ber. Rahmat. Haligi, to'xtab turinglar. Aha. Mana bu Mana buni ham avoling. Bizadan faqat yutishsa bo'ldi. Rahmat, rahmat ularga. Ey, assalomu alaykum aka. Vaalaykum assalom. O'zlaringiz yo'q, qalaysiz? O'zlari. Nima qilamiz? Shu sochim oldirmoqchi edim. Bo'ldi, aka. Xo'sh, charchamayapsizmi? Yaxshi. Suvlar daxin almasdan? Yo'q, rahmat. Ya, to'xtang. Oldin bitta yuvib olamizmi? Yuvib olamizmi oldin, ha? Yuvib olaylik. Bo'ldi, mayli. Xo'p, mayli, nima siz shu. Yuring, bu yoqqa. Rahmat. Sochingiz yaxshi olinsin. Xullas qizim, mana bu devorni buzamiz. U yoqda oyna bor-ku. Chiroyli elita pardalarni ilib, devorni arka sifatida qilib qo'yamiz. Internetdagi. Xuddi o'shanda. Mana bu devorda, ha, buni hamchi o'yib, ichiga mebel o'rnatamiz. Ey, to'xta. Mebel o'rnatamiz. To'xta. Voy, uzr. Nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Bu yerda? Voy, uzr. Men har doim shu gapni oxiridan boshlayman-da. Xullas, mani qizim bor. Sizning o'g'lingiz bor. Shularni boshini qovushtirish maqsadida uyimizga sovchilikka kelgandi. Ye, qarab tursa. Oy. Shukr ekan. Alo. Ha, bo'ldi, kinoteatrdan chiqib qolman. Ket. Bo'ldi, kino tugadi. Ketish kerak. Nimaga ketaman? Ha? Bosh tortilmadi-yu hali. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuri sapatga. Mayli. Hech pul bo'ladi. Kishi boshiga 3000. Ketdingmi? Mm-hmm.
3000. Ya 3000 emas, 6000 bo'ladi. Aslida 2 kishi sizlar-ku. Sağ bo'l. Yaxshi ham egizakligini bilmaydi-ya. Bo'lmasa naq 9000 pulim olardi. Xo'sh, sizlarga qayerga chipta kerak? Qayerga borib aylanib kelmoqchisizlar? Anaqa, bilasizmi? Haligi ayolim yaqinda tug'ilgan kuni edi. Yaxshi. Shunga bir chet elga chiqib dam olib kelmoqchi edim. Tug'ilgan kunim ajoyib, ajoyib. Xo'sh, qayerga? Ispaniyaga, Koreyaga, Turkiyaga, qayerga bormoqchisizlar? Dubay. Bilmasam endi. Keling, yaxshi, bunday qilamiz. Xo'sh, xaritani ochamiz-da. Siz qo'lingizni qatga qo'ysangiz, o'sha yerga boraman. Oh, qoyil, qoyil. Qani? Faqat ko'zlaringizni yumib oling, xo'p? Xo'p, xo'p. Yuring. Yumdingizmi? Qani? Qani? Qayerga ekan? Chorvoq. Chorvoq. Yana bir marta, yana bir marta. Ha, mayli. Bo'ldi, imkoniyat beramiz. Xo'sh. Chorvoq. Yana chorvoq. Keling, yana bir marta imkoniyat bera qolaylik. Ha, uchinchi qaro. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi, ajoyib. Yaxshi. Qayerga ekan? Chorvoq. Mayli, chorvoq bo'lsa chorvoqda. Mayli, chorvoq qilib chiqaman bo'lsin. Mayli, safaringizlar bexatar bo'lsin. Yaxshi dam olib kelinglar. Rahmat, sog' bo'ling sizga ham. Salomat bo'linglar. Chorvoq ham ya. Voy, pismo'g'e. Chorvoq xaritasini ochib qo'yibdi-yu. Ha, albatta chorvoq bo'ladi de. Boshqa qayerda bo'ladi? Ustalar bormi bu yerda? Bitta ham usta yo'q, to'g'ri qildim. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shu sizning mashinalar hech qachon yurmayapti. Nega yurmaydi? Hayronman. Qani o'tiringchi. Oldiga o'tirish kerak. Oldiga o'tirish kerak. Men oldiga hech qachon o'tirmaganman. Oldiga o'tirmayman, men yaxshi qizman. Faqat o'z o'rindiqda o'tiraman. Xo'sh, tuzatib berasiz mashinani, yuradigan berasizmi? Yuradimi bu? Yuradi. Yuradi. Men. Boshqa ustaning raqami bu? Yo'q, boshqa usta emas. Haydovchining raqami. Haydovchini chaqirsangiz, u oldiga o'tirib haydaydi mashinani. O'shinda yuradi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, keling. Qimon quyoningiz nechta pul? 50 ming bu quyon. 50 ming? Ha. Qimon 80 mingda. Xo'p. Xo'sh, sevgan qizim bilan kelaman. Tirotgandagi shu menga berasiz. Maqtab. Xo'p, xo'p. Bitta kelishdiki. Xo'p, xo'p. Ya, kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelinglar. Ot ko'rasizlarmi? Yo'q, siz oting va. Ha? Ot ko'rasizmi? Ukajon Zokir, yutug'i bor. Agar shu 3 ta narsani tushirib bersangiz, men quyonchani beraman. Shuni. 3 ta. Sizniki bo'ladi shu. Aniqmi? Ha, marhamat. Ola bo'l. Ale. Ko'rdingizmi? Bunaqasi bo'lmagan. Shuncha ishlayotgan bo'lsam, bunaqa tarixda bunaqasi bo'lmagan. Hech narsaga tegmadiz. Umuman hech narsaga tegmadiz. Mana mergan.
Nimaga mergan? Chunki bu mergan pulini berganda. Yuring. Tushunmadim. Aşılana kovaldı kala. Yok aparatıydı. Ne? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yaxshiyamsizmi? Uzr, bezovta qildim, aka. Hech qisi. Maslahat ish bor edi. Hop. Shu ishim bo'yicha gaz qo'ysa, ancha tejamkor bo'lar ekan-a? Ha, tejamkor bo'lar. Kam yedigan bo'lar ekan-a? Ha, kam yedigan bo'lar. Xohlagan modelingizga qo'yib yuborasizmi gazni? Xohlagan model. Hammasiga, aka? Hammasiga. Javobmi? Javob. Bo'ldi, aka. Hozir. Yaxki. Oke, bu mani xotinim. Model. Shunaqa pulini ko'p yevoradi, aka, shu qiz. Iltimos sizdan. Shunga gaz qo'yib bering. Kamroq yesin. Mana pul yig'i, aka, iltimos sizdan. Amallaylo shuni. Amallaymiz. Amallaymiz. Yuring-chi. Yuring. Yo'q-ki. Ovqatlanamizmi bugun? Olib kelasizmi? Yo'q. Bo'ldimi? Yo'q. Yo'q. Restoran to'lmaguncha hech kimga ovqat bermayman. Men tushunmadim, nimaga endi unaqa? Oldin marshrutka haydaganman. Ana. Endi olib kelasizmi? Ha, endi ovqatlanamiz. Ovqatlanishga yana bitta odam. Bitta odam ovqatlanishga. Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Da Productionmi? Ha, ha, Da Production. Kartochkadan pul yechmoqchi edim, iloji bormi? Ha, yechsa bo'ladi. Terminal ishga tushib ketdi mana. Bemalol yechsa bo'ladi. Kodi necha? A, o. Ey! Kafeda kartochkam qolib ketibdi-ku. Ey, ne kirjaysan yurlaring?